qolasizlar. Rashidov masalasi, men to'g'risi shaxsan o'zim gaplashdim Abramov masalasi, Rashidov masalasida. Hozir endi chempionatni endi boshladi. Va menimcha adashmasam asosiy tarkibda tushyapti. Gol ham urdi. Ha, hozirgi yig'inlarda biz unga dedi, anaqamiz yo'q, masalan, ixtiyojimiz yo'q. Uni chaqirib biz o'sha o'rnini yo'qotib qo'ymasin-da, undan klubda muqim bo'lib olsin. Klubida ishlarini to'g'irlab, Saudiya bilan yaxshi o'ynaydi degan ma'noda. Muqim olsin, kelajakda ko'ramiz dedi.